Eshitishini pastligini tiklashimiz bilan xudo xolasa. Eski protsess, yangi protsess emas, anchadan beri yig'ilib qolgan protsess. Lecheniyalar qilingan, antiviruslar olingan, gormonlar qilingan, unda ham so'rilmagandan keyingi holat bu. Shuning uchun adenoidni o'z vaqtida oldirish kerak, burunda muammo bo'lsa, bartaraf qilish kerak. Bemorimizni to'siqlarni to'g'riladik, gamir bo'shliqlari ochildi, adenoidlar olindi. Endi navbat eshitishini pastligini tiklashimiz bilan xudo xolasa. Ichkarida suyuqlik bor, shuni hozir to'g'ri chiqarib tashlaymiz. Ko'rishingiz mumkin, ichkaridagi suyuqlik chiqib ketyapti mana, xudo xolasa eshitishi bugunning o'zida ko'tariladi. Eshitishni ham obязательно tekshirib ko'ramiz hozir operatsiyadan keyin. Bu eski protsess, yangi protsess emas, anchadan beri yig'ilib qolgan protsess. Lecheniyalar qilingan, antiviruslar olingan, gormonlar qilingan, unda ham so'rilmagandan keyingi holat bu. Shuning uchun adenoidni o'z vaqtida oldirish kerak, burunda muammo bo'lsa, bartaraf qilish kerak. Mana ko'rishingiz mumkin, nog'ora pardani ichidagi suyuqliklarni, yiringlarni hammasini tortib olib, tozalab, ichiga mana shuni qo'yib qo'ydik. Teshikchasi ochiq, idealniy mana o'zining vazifasini bajaryapti. Xudo xolasa bemorimiz eshitishi tez tiklanadi.